Diloq Gaming bugungi videomizda do'stlar hardcore emas, survival qilamiz. Hop, bu versiya 1.20 nechidir versiya bo'lib, hardcore tovolmadim yoki bu versiyani o'zida yo'q hardcore. Hop, video boshlanishidan oldin videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, bo'lmasam videoni boshladim. Hop, do'stlar, birinchi bo'lib daraxt chopamiz. Daraxtlar chopaylik. Do'stlar, videoni kesyapman. Hozir daraxt chopgunimcha ham vaqt ancha ketadi. Demoqchi edim, to'xtanglar, birdaniga toshga o'tib olaylik, keyin daraxt chopamiz. Taxta kerak, verstak, keyin cho'p. Bitta dona daraxt kerak. Endi betga verstak qo'yib, bitta kirka yasaymizda tosh davriga o'tamiz. Lekin yaxshi joydan nima qildi? Nimada? Hozir. Karochida tushundilaringmi? Yaxshi joydan tiriltiribdi. Nima derdi? O'shani yaxshi joydan nima qilsa? Ha, yaxshi joydan spawn qilibdi. Shu yaxshi. Balla hozir toshda ko'p qaziyman-da, mana shu kirka singuncha qaziyman, videoni kesyapman, bo'lmasam vashi. Videoyim 2 soatlik bo'lib ketadi. Kesyapman videoni. Hop, jigarlar, mana 53 ta daraxt bo'ldi. Ana kirkamizni kuchi qolmadi, hozir sira ding qiladi. 1 2 sin uka. Aytdim-ku sinadi. Ro'parosa 60 ta chiqdi, karoti. Endi bitta minoni bilan bitta minoni yasaymiz. Yasab turamiz hozirchaga. Endi bularni olib suramiz. Tepaga chiqamiz. Mana aytdimmi? Qo'yda ovozi kelib turadi, mana. Endi daraxt chopamiz. Zaynab. Короче, balla daraxtni mana shu ko'proq qazib olaman, qaziyman deyman. Короче, daraxtni ko'proq chopaman. O'shancha videoni kesyapman. Hozir videoni yoqaman, jijjaz. To'xtanglar, mana shu tovuqni o'ldirib olamiz, keyin videoni o'chiraman. Hop, do'stlar, daraxtimiz 57 ta bo'ldi. Yana 64 ta qilib qo'yaylik, 1 stak. Yo, 1 stakdan o'tkazamiz ekan. Ozgina. Endi menimcha yetadi, mana shu daraxt oxirgisi. Hozir bizda ikkita yo'l bor-da. G'orga kirib ketish yoki mana yerda ko'mir bor ekan, ko'rib qoldim. Hozir g'orga kirib ketaylikmikan yo shunday uy qurib olib, keyin g'orga kiraylikmikan deb o'ylanib turibman. Zaynab cho'kayapti. What the hell? Nechta ko'mir bor ekan bu yerda? Demoqchi edim, menimcha ko'p. Ha, ko'p balla. Uy, misam bor ekan bu yerda. To'xtanglar, mana yerga chiqib hamma ko'mirni olaylik.
Monetga verstak qo'y. Endi pechka yasaymiz. Ikkita pechka yetib ortib ham qo'yiladi menimcha. Короче, betga bunisiga tovuqli go'shtini pishiramiz. Keyin bizga bitta eshik kerak. Birinchi daraxtlar hammasini taxtaga aylantirib olamiz. Bir stakni bosamiz, polni nechta chiqarkan bir stakdan? Tepamizda sigir yoki mol yuribdi. Salkam 4 stak bo'ldi. Endi bundan bitta eshik yasaymiz. Eshik qani eshik? Mana bitta 3 ta eshik yasaladi, bilsalaring bilasizlar. Ko'p kishi biladi-yu, bilmaganlarga. Bovdoga. Qani havo? Qani havo? Voy Zaynab, havo yo'q ekan. Havo yo'q. Ballar. Mana havo yo'q, yopilmayapti havo. Kechqurun tushyapti. Voy Zaynab. Minetdan ko'mirlar olamiz. To'xtanglar, valla sizlarga komfort qilib beraman. Fakel yasaymiz. Keyin minetga bitta qo'yni junniday yopib olamiz, mayli. Keyin yopib qo'yinglar, hozir birorta mob kelib qolsa Zaynab qiladi. Tepada mol chaqiryapti. Minetda tekin go'sht bor deyapti. Ana chaqiryapti. Mana ishda haligi joyga ochaylik yo'l. What the hell? Minetlar yopib qo'yaylik tosh bilan. Zaynab. Qayerdan suv o'tyapti? Qorong'u, qo'rqinchlik Minecraft video. Chiqaraymi shunaqa video? Napas to'playlik undan. Nima qilishni bilmayapman malla. Qayerdan o ko'mir? Ko'mir emas, mis. Voy. Minet yopaylik. Nima bu? Shu Zaynab ko'mir ekan.
Zombilar ham yuribdi lekin. Ko'mir vashi ko'p bo'lib ketdi. Mana pastdagi misni olib chiqish kerak edi lekin. Ammo biroq mis olib chiqish uchun ana suv turibdi-da, suv xalaq beryapti. Shu yerdan misga kovlasak bo'larmikan? Qaytda eslanmayapman-da, taxminan. What the hell, suv. Suvda yaqinroq joy dedi-da, balla. Zaynab. Yes. Mis minutda ekan, bo'ldi. Bitta pasta mis bor. Shu qaytdan suv kelyapti. What the fuck? Cho'kyapman malla. Herobri yonimizga keldi. Yonimizda nimadir bor bo'lmasam. Zaynab. Shu yerda bunday cho'kib olsam bo'larmikan? To'xtanglar, yopib turaylik mana shu yerda. Endi mis olamiz bu yerdan. What the hell sindi? Ozgina yo'talishlarimga e'tibor bermaysizlar, kasalman. Bular erishni kutamiz. Eri bo'lgandan keyin videoni yoqman. Mis do'stlar mana eri bo'ldi почти. Bittadan qoldi. Ol hammasini. Bitta bersa misni 19 ta mis eritdi. Endi netdagi pastdagi mislarni ham olamiz. Undan oldin Zaynab. Misdan keyin aslaha yasab bo'lmas ekan bu versiyada. Men bekorga shuncha mis oldimmi? Qiynalib, what the hell? Musir ekan bu versiya. Yangi versiya o'rnataman. Hop, bundan oldin mana shu itlari to'xtanglar bo'lmasam, videoni mana shu yerda to'xtatamiz. Hammaga xayr do'stlar. Bugun sizlar bilan Abdulloh Gaming. Agar shu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, mana shu joyigacha ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyaga Abdulloh Gaming legenda deb turib, boshqa qanaqadir o'zlaring gaplaring bo'lsa, yozsalaring yo shunaqa video ol desalaring, o'shanaqa video olaman. Lekin Abdulloh Gaming legenda deb yozishlaring shart, bo'lmasam o'qiyman, bajarmayman. Hammaga xayr, sizlar bilan Abdulloh Gaming bo'ldi.